Ha, maptim. Yerga teyaqin bolamni eshitdim-ku chumoliqini. Men hali bor-ku Rossiyaga ketaman. Buni bilan bor-ku soqachani uyaman, tushundingmi? Shunday zo'r bo'laman, shunda salomlashaman. Bor bilganingni qil. Ha? Rossiyada ishing yurishmadimi? 20 kunda qaytib kelibsan? Да, ошибка qildim. Но, lekin yaxshi ham bo'lib ketishi mumkin edi-ku Rossiyada ishlab turib. Yigitimni чмо deysan? Turshak. Простите, пожалуйста. Haliyam shu mollar tagida yashayapsanmi? Ey, asanmizmi? Bu mollar bizga boqadi. Men Rossiyaga ketyapman. Shunday soqqan qilaman, sen mana shu yerda kirangni qilib, molning tagini tozalab yurur mol bo'lib. Tushundingmi? Sasib. Ufi. Ha, Rossiya o'xshamaymi? Ketayotganda aytgan gaplaring esingdan chiqdimi? Прости, друг, shu kun noto'g'ri gapirdim-da. Men qishloqqa tashlab qo'y. Meni olib boradi. Вонючий козёл, olib bormasang olib borma. Хотя sumkamni olib ket, o'zim piyoda ketaveraman. Shit, Rossiya o'xshamadimi? Men senga aytdim, Rossiyaga borma, borma dedim. Sen Rossiya orqasidan chopib yuribsan. Hamma Yevropada. Yevropaga borib, qo'sha-qo'sha mashin, qo'sha-qo'sha uylar olib yotibdi. Men qayerdan shunday uchib borib qolaymi Yevropaga? Diamond Idealni eshitmaganmisan? Diamond Ideal? Diamond Ideal kompaniyasi sizga Yevropa davlatlariga viza olishga yaqindan yordam beradi. Ishchi ish, u yoqda katta xolam topib beraman ishni. Yo'q, xavotir olmang. Ish bilan ham ta'minlaydi. Vo, endi borku точно pul ishlayotgan joyga ketyapman-da. Yevropa meni kutib oldi. O, chuchmanlar. Yevropada bir gap bor. Antin kunjuma sinchi puli. Ha, Tu sinchikaye. Ya'ni Nexia legenda. Shu gap shunaqa.